Ha ortoqlar ha. Vashevazi. Vashevazi. Gavay orollarida men ortoqlar, Gavay orollarida qattasiz Gavay orollarida men mana o'tirgan joylarim, sidenalarim mana. Mana okeanni bo'ydaman. Ha, sanab ketdingmi? Bo'pti. Ha. Oğlumu kuzatıyorum, oraldan nereye oralga getirdim. Bob da oğlum, ben de oğlum. Ha? Hayır. Hey! Tuvalet! Bob da oğlum. Yaşı var mı ki? Ay şey var mı? Ben de. Bana Gavay oralarda oturamam, oturtmam. Hoppa! Konsert qachon? Mana konsert, dahshat so'ldi konsert bo'ldi mana. Hala. Mana uyimni tegi mana. Konsert, yakkaxon konsert bo'ldi. Konsertni ovjini ko'rsatayimmi? Eng ovjiga chiqqan joyini mana. Ala. Gavay orollarini vodopadidaman hozir. Xursand, xursandmisiz? Ha, xursand bo'laman-da, shuncha suv menga nasib qilgan edi. Qovlimga nasib qilgan ekan, shuncha suv. Ye, o'zi biladi. Ye. Alloh sabr bersa, rahmat, rahmat. Botir yaxshimi sen İmam Xo'jayev o'rta pamaqa tiqib qo'ysanga? Sen uyingda shuncha suv bormi Botir? Yo'q. Botir, agar hozir cho'milish niyating bo'lsa, ke hovlim bassen bo'yapti mana. Hech qanaqa nola o'tganim yo'q, jalba ham qo'yotganim yo'q. Baraka-ku, to'ppa to'g'ri aka. Jalba qotganim yo'q, men noto'g'ri tushunmaylar. Hech kimga addovatim ham yo'q, hech kimga anaqa. Prosta bo'lishgim keldi, shuncha suv xonadonimga kelganiga. O'rtoqlar, nasib qilgan ekan, xursandman. Allohga behisob shukr. O'tiribmiz ha. Prosta bo'lishgim keldi, mazza qo'yman. Nimaga mazzaligini aytayman? Hozir suv toshib, podvollarimga toshib bo'ldi. O'sha pashti mashtdan keladi. Podvolga ham kalla tashab cho'milsa bo'ladi. Keyin anchadan beri mehnat qilmanmanda. Hovlida ishlamanman. Mana menga hozir 2 kunlik ko'cha chiqmasdan ishlaydigan ish bor, 2 kun. Aka, qat bu Toshkentmi? Ha, uyim. O'zim yashagan uy Hasanboy. Nerdas, brat? Gavay orollaridaman. Uyda, Toshkentda, Hasanboyda mı? Jo'la, yaxshi bo'lsa, pabaqa tiqib qo'y, pabaqa tiqib qo'y. Mana. Chap, jo'la. Bassen tayyor, cho'milamiz. Mana. Jo'la. Shunaqa sharoit, zo'r sharoit bor. Alohida kabinka ham bor. Bassen cho'miladigan. Ko'rdingmi? Futboldan, mana qara. Opa. Hoz to'ldiramiz. Hani alohida xona kabinka tayyor bo'ladi, deydi 5-10 minutda. Sani uyingda ham ma'lumki bo'lsa kerak. Ha.
Bolalikni sog'indim men, mana shu oyoq kiyimlarda yurardik-ku. Suv toshganda, ko'chalarda, yomg'irlarda qotyapti. Ha, bo'ldi mana endichi. Hovlini ko'rsating hozir mana. Aha, yomg'ir, yomg'irdan shunaqa toshdi. Tan o'tir tushunmaylik, hech qanaqa jalib ham, hech kim yordam bermayapti emas. Prosta bo'lish kim keldi. Yomg'irdan bu. Uch qatdan emas, mana. Qodolam to'liq qoldi. Nimaga bemalol o'tiraman, deymi, aytaman. Sababi nimadir qilgan bilan foydasi yo'q. Motorni ham tortib ko'rdik. Ana qopda mashina keldi, mashinada ham tortib ko'rdik. Foydasi yo'q, baribir toshib ketdi. O'shaning uchun faqatgina yomg'ir kutishni foydamiz, Allohdan so'raymiz. Xudo xolisi yaxshi bo'ladi inshaalloh. Sabablarni qildik, qo'ldan kelgancha. Yo'q, endi Allohdan. Shamollab qolmang. Rahmat, rahmat. Xo'p bo'ladi. Mana qani kimni hovlisida shunaqa suv bor? Hech kimda yo'q. Bitta vazna bor. Bitta bo'lgim keladi, qani. Qani. Har bir ishi, har bir bo'lgan narsa voqealarining hikmati bor. Bejizmas yaxshilikka butunmiz. O vaşke ku ha vaşke hatta sizdir yazdım Gavay orallarda ha mana. Hovlimi Gavay orallar desek Gavay orallarning batapatini ko'rsatayinmi? Mana. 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 Bana baş kızsam geçen ucu bu. Mazda. Ve klip olsa böyledi, klip. Jola, klip olsa böyledi. Trek, bana bakarım. Hani boğulu doğruna dövken bata bat üstü üstünü bahsettiğinde var. Uşakken şuna kadar real miyim bak, var. Nima bu? Bu yo'lda suv, suv toshyapti hovlimga, yomg'irdan. Mana. Kayfa. Qo'shnilar uyimda suv toshyapti. Yozam yaqinda ariq qildik, baribir ana ariqdan suv oqib ketish sal cheklanib qolganda kichkina ariqimiz o'shani hisobiga hovlida o'tiribman mazza qilib. Inshaalloh yaxshi bo'ladi hammasi, inshaalloh. Ha, o'shaning uchun ham qo'ysan, o'tiribman. Okay, klip ovoriyor ostan. Ha, ovora bo'l.
Tokdan ehtiyot bo'ling, xob bo'ladi. Lekin yer tagidan tok o'tkazmaganmiz. Mashinaqa suv toshishi mumkin boshqa. O'shaning uchun. Hovlis chiroyli ekan, rahmat. Suv bilan vabshe chiroyli. Mana. Oybek Teshaboy, yaxshimisan? Tinchmisan? Cho'milishga nastroyeniyang zo'r bo'lsa, key hovlimda cho'milamiz. Qo'ylama choy o'ynab. Ey Gabio, rahmat. Marashoq 20 10. 4 ta 5 ta balo tashab qo'yish kerak aka debdilar. Hozir tashab qo'yib qalmoqdan o'tiraman. Bassen ku ha, bassen bo'lib qoldi o'rtoqlar mana. Men sizlarga Gavay orollari bilan tanishtiruvchi git, hurmat bilan Jahongir Posajonov gitingiz bo'laman. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Mana bu Gavay orollarimizning bu o'lkalarida suv bilan to'la bassen. Bu tomonlarida sharshara vodopadlar o'rnatilgan. Mana vodopadimiz to'lib bormoqda. Yomg'irning kuchidan albatta. Mana. Bir xillarda uyimizda suv kamayib qolsa, yozda suv pasayib qolsa, suv pasayib qoldi, suv kam kelyapti deymiz. Mana qancha suv kerak o'rtoqlar? Mana. Darvozani ochib yuboring chiqib ketadi deb yozibdi mana hozir ochaman. Ana qayerga chiqib ketadi? O'zi shu darvozadan kiryapti-ku suv. Suv o'zi mana shu darvozadan kirib kelyapti mana. Mana. Oo, anetta most degan narsa bor. Mana mashin mostni hamma suv shu yoqqa oqib keladi. Mana. Mana endi shu yerda murojaat qilsam bo'ladi. Mana shu mostni suvini bartaraf qilish kerak. Iltimos. Iltimos jon akajonlarim, shu most bilan shug'ullanadiganlar, shu mostdan oqib kelayotgan suv to'liq bizani. Ha, uyim pastida. Uyim pastida to'pa to'g'ri o'sha most uyim oldida most bor. Hasanboy shirinbon zavodga oldik most. Shu mostda suvni bartaraf qilish kerak. O'rtoqlar endi bilmayman kimga murojaat qilish kerak. Ochig'ini aytsam murojaat ham qilmaganmiz. Sababi chunki bunaqa ko'p bo'ladi, lekin bilmaymiz. Haqiqatan endi suv tortib qardan qovarardik. Endi bugun vobshe toshib ketdi, juda ko'p bo'lib ketdi. Xudo xolisa yaxshi bo'ladi. Mana bolalaringiz qatta ketishdi Huvaydoga akamni uyiga. O'sha yerda hozir suvni bartaraf qilish harakatidamiz. Hozir mashinalar chaqirdik, anaqa tortadigan. 2 marta tortib ketishdi, mana bir foyda bermayapti. Xudo xolasa sal yomg'ir tinsa, keyin o'zi sekin ariqdan oqadi. Mazza oyog'ini uzatib o'tirishligan axir. O'rtoqlar, hozir ozgina suv tozalayotgan efirga chiqamiz. Sog' bo'linglar.